Assalomu alaykum. Jinamiz tayyor zakazga. Oldin aytib ketay, bu narxi 2000 so'm. Endi ma'lumot berib o'tsam, bu сиденья si uzunligi 60 santi, eniga 35 santi. Chinani umumiy uzunligi 1 metr, balandligi 25 santi. Yuk ko'tarish qobiliyati 200 kilogacha, 200 kilogacha garantiya beriladi. Ko'rishinglar mumkin, вид tarafdan ham juda chiroyli, yengil. Bir qo'li bemalol ko'tarish mumkin. Taxminan 7-8 kilo chiqadi. Ko'rishinglar mumkin. Yerda, qorda silliq siylanadi. Bemalol uchta yosh bola bemalol sig'adi. Yosh bola bo'lib unaqa kichkina emas, 8-9 yashar bolalar. Kattaroq odamlar ham ikkitadan bemalol sig'adi. Eng kamida buni 200 kilolik odamni o'ynatganlarda ham 2-3 yilgacha chidab beradi. Bahosi 2000 so'm. Bundan tashqari boshqa chinalar ham bor. Ularda hozircha наличие da yo'q. Ular taxminan bu сиденье 10 santi kichkina и bitta bunday suyangichi bo'ladi. И mana yonboshda reshotkaliklari ham bor, orqa сиденье lik. Shunaqa bo'lib, pulga qarab o'zgarib ketaveradi. И bundan arzonroqlari ham bor. Ular ko'rib turgan bo'lsanglar, eniga 20 santi. Eng arzon variantimiz, balandligi 20 santi. Uzunligi shu yerdan shu yoqqacha 80 santi bo'ladi. И сиденья sini uzunligi 40 santimetr bo'ladi. Ularimiz 1500 so'm. 1500 so'mga o'shaqa pozitsiyadagi, u ham yuk ko'tarish qobiliyati 200 kilo bo'ladi. Просто размер tarafdan kichikroq bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol, kimga kerak bo'lsa, zakaz qilishinglar mumkin. Cheklanmagan tarzda yetkazib, yasab beriladi. Yetkazib berish haqlik. Xohlasanglar kelib olib ketishinglar mumkin. Pastda nomerlar qoldiramiz.